Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Keyingi ishlarimiz o'rnatilgan. Oq alyumin balkonda ishlangan shotlandiyalik gullar aynagi 0.6 likka 0.6 o'rniga oq ayna bor. 0.6. Patagoniyalari bor, ochiladigan qanotlari bor, balkondan bor. Ruchkalarimiz Graf brendidagi ruchkalar. Gullari ham o'zgacha bo'ldi mana. Stullarni doimgi alkafonni urib berdik mana. Mana ikki qanotli eshigimiz bor bu yerda ham. Shotlandiya gullar. Ichi yopilishligi bo'lgan. O'zimani ichki holatida 1.8lik shotlandkalardan topdik. Tepasida bitta portichkamiz bor. Mana eshigimiz bor. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Bemalol. Nomerlarni qoldiramiz.